Sizler bilen 24 News kanalı en serevat eskar yangiliklerini biz bilen kuzatıp borin. Japarov Uzbekistan bilen çekere masalası hal kılınmasa oqibati yomon bo'lishidan xavotirda. Agar Qirg'iziston ve Uzbekistan ortasidagi bugungi kun tartibida turgan chegara masalasi keyinga qoldirilsa, 19 ming gektar emas, bir sotix yer uchun qon to'kilishi ehtimoli bor. Bu haqida Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov bugun 17 noyabr kuni parlamentda deputatlarga qilgan murojaatida so'z ochdi. U deputatlarni Uzbekistan bilan davlat chegarasi haqidagi kelishuvni qo'llab-quvvatlashga chaqirdi. Prezidentning ishontirishicha, Kamprobod suv ombori atrofidagi vaziyat tashvish tug'dirmasligi kerak. Kamprobod suv ombori ostidagi yerlar O'zbekiston tomoniga o'tib ketishidan xavotirda bo'lganlarga murojaat qilmoqchiman. Hisobotda Qamichbek Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi boshlig'i Tashiyev ta'kidlaganidek, 1965-yilda suv ombori ostidagi 4127 gektar yer O'zbekiston tomoni bilan almashtirilgan edi, deydi Jeparov. Jeparov suv omborida suv tugab qolgan taqdirda ham bu yerlarni ayirboshlash mumkin bo'lishini ta'kidladi. Biz bu yerlarni hatto 1 yil, 10 yil, 100 yildan keyin ham suv ostida almashtira olamiz. Lekin undan oldin o'zimiz foydalanishimiz kerak. Bugungi kelishuvni tuzib, chegara masalalariga chek qo'yishimiz kerak. Nafaqat O'zgan bo'ylab, balki butun respublika bo'ylab uzunligi 1.5 ming kilometr bo'lgan chegaralar masalasi hal qilinmoqda, deydi Jeparov. Jeparovga ko'ra, chegara masalasi hozir hal etilmasa, kelajakda yana bunday qulay kelishuvga kelish qiyin bo'ladi. Sizlar bilan 24 News kanali bo'ldi. Eng saravat eskor yangiliklarini biz bilan kuzatib boring. O'zingizni ehtiyot qiling.